Mening ustozim har kuni bizga maqollar o'rgatadi, karralarni o'rgatadi, yozishni, chizishni o'rgatadi. Menga birinchi qalam ishlashni, yozishni, o'qishni o'rgatganlar. Bizga partada qanday o'tirishni, ruchkani qanday ishlashni chizish, yozishlarini ustozimiz o'qishlarini hammasini o'rgatishgan. O'quvchilar e'tirof etgan Farg'ona shahridagi 5-chi umumiy o'rta ta'lim maktabining boshlang'ich sinf o'qituvchisi Havoxon opa Qodirova bo'ladi. Kollejni tamomlaboq bolajonlarga ta'lim berishga kirishgandi. Birinchi Marg'ilon pedagogika bilim yurtiga o'qishga kirganman, 4 yil o'qib, undan keyin 1987-yilda ish faoliyatimni boshlaganman. Kuvadagi 5-chi maktabda boshlaganman. Ilk hayajon baribir boshqacha bo'lgan. Mana shu vaqtlarda bolajonlarga mehri tushgan. Chunki ularga qalam tutadi, yozishni o'rgatadi, harakat, tabassum, xullas, mehr mana shundan boshlangan edi. Bundan keyin oliy ta'limga kirishni maqsad qilib olganman. 1 yil ishlab turib, keyin Toshkentdagi Nizomiy nomli pedagogika institutiga kirib, 3 yil u yerda oliy ta'lim oldim. Ilk marotaba Quva tumanidagi bolajonlarga ta'lim bergan opa oliy ta'limni tugatsa-da, yana shu yerda faoliyat ko'rsatishni istadi. Men shahar maktabiga ishga qo'shiyotdi. Yo'q, mendan birinchi ishingizni boshlagansiz, yana o'zimga borasiz dedilar. O'sha joyga borib, yana ish faoliyatimni davom ettirdim. Havoxon opa tarbiyalagan bolalar erkin ta'lim oladi. O'zi darslarida mana shularni bolalarga o'qitadi. Shu sababli opaning o'quvchilari o'zlashtirishi osonroq bo'ladi. Mening sinfimdagi bolalarni sho'xligini ham bolalarcha sho'xlik deb tan olaman. Chunki u bola. Lekin o'sha sho'x bolamdan ham nimadir so'rasam indamay turmaydi. Nimanidir olgan bo'ladi, nimanidir menga gapirib beradi. O'shuncha u bolalarni sho'xligini men yomonlikka yo'ymayman. O'qituvchi bolalarning chiroyli yozuvlariga alohida ahamiyat beradi. Bu uchun esa kerak bo'lsa kechalari bolalar bilan ishlashga tayyor. Opaning so'zlariga qaraganda, daftarni toza tutib, chiroyli yozuv yozildimi? Demak, bola tartibli bo'ladi. Shuning uchunmi yo chiroyli yozuvga ko'proq e'tibor berganim uchunmi? Sinfimda nechta sinf chiqargan bo'lsam, juda ko'pi viloyatda ham chiroyli yozuvda faxrli 1-chi, 2-chi o'rinlarni olishgan men o'qitgan sinflar. Shu kunga qadar Farg'ona shahridagi ko'plab bolalarga ta'lim bergan va ular maktabni tamomlab oliy ta'limlarda tahsil olganlar. Ko'plari katta lavozimlarda faoliyat olib boryaptilar. O'qituvchining faxri shunda. Pensiya yoshiga yetdim. Pensiya yoshiga yetganimda o'sha bankka borsam, bitta o'quvchim shunday chiqib, assalomu alaykum ustoz, nima xizmat deb chiqdilar. Haliga u ham bitta boshqacha meni navbatga qo'yishmadi. Ustoz, keling o'tiring deb joy ko'rsatdilar. Shu bilan ham bitta boshqacha faxr. Keyin mana hozirda bolalarni o'qityapsam, ustoz, o'zimizni o'qituvdingiz. Endi meni farzandimni o'qityapsiz deb kelyapti. U ham boshqacha faxr ustoz. O'sha men o'qitgan bolalar qaysidir jabhalarda o'zini o'rnini topganki, farzandini yana havas qilib meni qo'limga topshiryapti. Ha, ustoz minglab bolalarga ta'lim bergan. Fanlardan o'zlashtirish uchun mahoratini ishga solgan. Aytishicha, maktabni tamomlagan har bir o'quvchini u eslab qolgan. Ularni bolalarni ko'zlari nurli, baribir qaysidir qilig'i, qaysidir nimasi, ismlari bo'lmasa ham, familiyasi bo'lmasa qaysidir, adi o'qodiza bola, shunda o'qodiza deb u bolalar bilan bemalol muloqot qilib keta olaman. Masalan, bolalarim bitirgan bo'lsa ham ustoz, hali to'ylariga taklif qilishadi, birorta bayramlarga ustoz deb taklif qilganda baribir olam-olam quvonch, hali bu kasbni tanlaganimdan afsuslanmayman, faxrlanaman. O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmoni bilan Havoxon opa Qodirova shuhrat medali bilan taqdirlangani haqidagi xabar yetib keldi. Prezident farmonini o'qiysiz ustoz, bizga ham nasib qilsin dedilar. Biram xursand bo'ldim, keyin o'g'limga, o'g'lim ochchi etsam, o'g'lim ochdi. Undan keyin maktabimizga Habiboxon, Lalxonlar telefon qilishni boshlashdi, SMS yozishni boshlashdi. To'g'risi kompyuterimni ochib, telefonga ham qarayapman, kompyuterga ham o'g'limga aytdimki, Ahmadullo, bu katta narsa shekilli, ha, telefonim tinmayapti desam, keyin viloyat hokimligidan telefon qilishdi. Ha, opani quvonchi cheksiz edi. Sababi yillar davomida bolalarga bergan bilimi, zahmatlari ilk marotaba taqdirlangan edi. Hokimni oldiga boryapman, shu narsa haqiqatda menga berilyaptimi? Shularni o'tirdik, kutdik. Haqiqatda ham meni qo'limga olib, to ko'ksimga taqqanimcha ularni menga berayotgan
nima ishonchiga yana ham yaxshiroq nima bo'lishim kerak, bundan ham yaxshi ishlashim kerak deb hayajonam bo'ldi. O'zimga juda ham katta yukni oldim. Shuhrat medali sohibasining jamoada hamma hurmat qiladi. Chunki u chindan ham fidoi ustoz. Birinchi sinf o'quvchilari bilan alohida ular bilan shug'ullanib, individual shug'ullanib ular bilan chiroyli yozuvlarga e'tibor berib dars berishlari mana bir bugun juda ham yaxshi samara beryapti. Mana shu jamoada ham faolliklari, har bitta tadbirlarda ochiq darslarni tashkillashida, mana shu yosh o'quvchilarga ustozlik qilib dars o'tayotganlarida o'zlarini bir maslahatlarini berishib, ochiq darslarda bir metodlardan foydalanishlarini yosh pedagoglarga o'rgatib, orqalaridan ergashtirib, mana bugun jamoada bir o'zgacha bir obro'ga egalar. Jamoada 2 kundan buyon bayram shukuhi jo'shyapti. Ustozda esa yangi g'oyalar uyg'ondi. Bu esa tez kunlarda o'z amalini ko'rsatadi. Ahror Ziyodov, Safar Ismoilov, Ruxsor News uchun maxsus.